Selamünaleyküm Tuzla Aleyküm ya, selam. Urfan. Ne Tamam mı? Ya. Geçtir hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Savolum şuna aboratçı, hazır man, maske okuyam man. Şuna daklat tuzmak çeşidim. İnternetten yazam man, internetten peygamberimiz. Mavzu şundayı ki, orta asırlarda, Arap devletlerde. Mavzu şuna aborat, şuna internetten mavzu çıkıyla Muhammed uzu yazgan, uzu uylab topgan dinle, din tüfeyli Arabistan şuncali dereceye revajlandı. Diken, yolg'on ma'lumotlar o'qidim-da. O'shandan foyda qilibdiki, Arabiston islom kirib kelishdan oldingi holat, islom kirib kelgandan keyin qanchalik o'zgarish, madaniy, iqtisodiy ko'tarilgani, keyin islomni ayollarni, ayollar masalan o'zini hozir ham katta oladi, bilmaydi-da, asli islom butun dunyo bo'yicha ayollarni erkinligini ta'minlagan islomligini o'sha narsalar haqida ko'proq gapirib bersangiz. Keyin islom kirib kelgandan keyin islom ummati butun dunyoga qancha masalan bitta buvamiz meditsinaga asos solgan, bittasi matematikaga shunaqa katta-katta islom dunyo bo'yicha qilgan ishlari haqida gapirib bersangiz deb so'ramoqchi edim. Diplom ishingizni men yozib beraman shekilli bunda. Bo'pti, hozir bunga vaqtimiz yo'q. Uni biz deyarli hamma suhbatlarimiz shu siz aytayotgan mavzu to'g'risida. O'sha mavzularni bir eshitib ko'ring, o'sha joylarda islom kelganda, ya'ni renessansni qanday qurganligi, islom ilmga doir nima targ'ibot bilan kelgani, islom va ayollar huquqi to'g'risida izlanib ko'rsangiz, bizning mavzularimiz bor. Şunlardan faydalanıp siz doğrusunu yazın. Hop. Buradalar ahirge savalge imkan bireylik. Bizde saat keç bu kaldı. Hop. Nuruddin Abdullah. Abdullah Nuruddin. Assalamu aleyküm ustaz. Aleyküm selam. Rahmetullahi teala ve berekatuhu. Size savalım var idi. Hop. İslamanlarda Kuday'ı kılınır da. Kuday'ı kılınsa mesela mahallanı, aksakalları şu Kuday'ı gelip pul yığarı. Kiyin başlangıçta doğru niyette yığıları. Kiyin ayollar mesela şunge dubu müşkül geldi, pul verirdi, baba dekhanlar geldi, başka nesliler pul verirdi. İlk sakılardı. Şu pullar yığılıp, şu aşkınlattı, bir günü aşkınlardı. Keyin aşkınlığın günü, ayollar yine şunge, hemen iyiydi, çözme kılıp borardı, preşke kılıp borardı, başka nesliler asap borardı da, kılıp borardı. Şundan min bilmiyim ben. Mesela benim haberim yok. Kim nime yıkılı yaptı? Doğru mu, not doğru mu? Şunu bağırıp yiysem buladı mı, yok mu? Hay, acayip bir soru. Rostan bilmeyiz miyiz? Salpal bilesiz mi? Salpal bilemez miyim? Tahminen bilemez. Şimdi kadar bilesiz de. Şimdi uni o'zi harpana deyilgan eski paytda. Siz qaysi tomonlardansiz? Xorazm, Qoraqalpoq, qarshi, Qashqadaryo, anaqa qaysi tomonlarda sizlarda bu? Surxondaryoda. Surxondaryo. Bular harpana deyilgan, bularning asosi bor. Ilgari bunaqa to'kin sochinlik bo'lmagan, o'sha ko'pchilik baraka bo'lsin deb yig'ib mahallalarda qilingan, o'tganlarga dehqonchilik masalalari, masalan o'sha bobo dehqon deyapsiz-u, dehqon bo'lib o'tganlarning ruhlariga baxshida qilamiz degan ma'noda. Buni zarari yo'q, buni shirk birik degan joyi yo'q. Berayotgan odamni niyati, ya'ni xatoligi hamma narsani harom qilib tashlamaydi. Uni niyatini to'g'rilab qo'yish kerak, xatoni xato ekanligini aytish kerak va bunga o'xshagan narsalarda o'sha
siz sizga o'xshagan haqiqatni biladigan, gapi e'tiborga olinadigan odamlar o'zini chetga tortaversa bo'lmaydi. Aralash kerak, xalqni ichida o'sha suhbatlarni tushuntirish kerak. Keksa otaxonlarning duosini olayotganda ularga ham shunaqa imkoniyat berish kerak. Sekin-sekin to'g'rilanib boriladi bunaqa narsalar. İnşallah o muamması yok. Endi bir adam nimagadir atab keldi, onun niyetini siz kıdırıp topishlikka shartmas. Madami ki cinsi toza mı? İyi burası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni zavcayı mutahharaları Ayşe anamızını aldılar ki ayollar kilip soragan. Çünkü hoşçakalın masalani. Ona deyişken, bizge deyişken mana bu Navruz, Mehrijon kullari yoki boshqa din vakillari sovg'a salom olib keladi o'sha kullarda. Ularni qabul qilsak bo'ladimi deyshgan. Deganda Oysha onamiz agar fokihalar bo'lsa bo'ladi deganlar. Fokiha degani meva-chevada. Meva-chevada harom narsa yo'q-ku. O'shaning uchun qabul qilaver deganlar. Masalan, pishirib kelgan narsasi cho'chqa, it ya'ni shar'iy ma'noda musulmonlarga harom bo'lgan narsa bo'lgan deydi, unda saqlan deyilardi. Lekin pishirib kelgan narsasi bizni dinimizda ham halol narsa hisoblanadimi? Unda uni yeyishi muammosi yo'q. Sal samohatliroq bo'laverish kerak, aralashish kerak. O'zimizni tortib, alohida jamiyat tuzib olishlikka buyurilmaganmiz. Hazrat Umardan rivoyat bor, "Xolitun nasa fi axloqihim" Xalifuhum fi a'malihim deganlar. Odamlarga aralash kerak, ularni axloqlarida, ularni yashash tarzida aralashib yashayverish kerak. Ulardan biri bo'lib yashash kerak. Ularni ichida yashash kerak. Muammoni ichida yurishlik eng katta jihat. Toqqa chiqib olib, hammadan ajrab olib turib, joy namoz abdastani ko'tarib olib, faqat o'sha yerda o'tirish oson u. Islomda unaqa narsa yo'q. La rohbaniyata fil islam yoki fi din. Dinda rohbaniylik yo'q. Rohbaniylik degani dunyodan voz kechish yo'q. Rohbaniylik nima desa, dunyodan voz kechishlik jihad deganlar. Ya'ni jihadda dunyodan voz kechasiz. Masalan, vatanga, millatga bir dushman bostirib kelyaptimi? Siz dunyodan voz kecha olsangiz, unga qarshi chiqasiz-da. O'sha rohbaniylik hisoblanadi islomda. Endi o'sha odamlarga aralash kerak, xolifuhum fi a'malihim. Amallarda xilof qiling ularga. Ya'ni ular namoz o'qimasa, siz namoz o'qing. Ular mas qilayotgan moddalarni ichadigan bo'lsa, siz ichmang. Unga qarshi chiqing. Mana shu masalalarda xilof bo'lish kerak, ularga qo'shilib ketmaslik kerak. Boshqa masalalarda, shunga o'xshagan harpana masalalari bor, to'y-to'ychiq bor, ihson ma'raka bor, ularda aralash kerak. Ajralib olmaslik kerak. Bazı adamlar çöntekede non kütarı yürüdü. Bir hanadanga borsa, o hanadanda çöntekede non çıkarıp yiydi. Ne demek ya? Takva belgesi go'ya. Yo, bu takva belgesi mez. Bir peytler takva belgesi bo'gandir. Lekin, hazır takva belgesi mez o. Adamlardan uzunu üstün kuruş bu. Başkalarının nonunu haram deyiş bu. Bazı adamlar borken, kassaphanadan göçanmasakken. Ne demek ya? Bunun soyganı haram. Ma'rakalarga qatnashmasa ekan. Hozir hattoki shunaqa IShID jamoalarining targ'ibotchilari ichkarida ba'zi bolalarga ta'sir qilgan, shular shunaqa der ekan. Mahallaga qo'shilmasa ekan. Aralashmasa ekan. Hammani shirk mushrikka chiqarar ekan. Yo'q, shirk mushrikka chiqarish, kufur, tog'ut masalalarini mavzusi oddiy xalqning ishi emas u. Bu tog'ut, kufur, shirk mahkamaning ishi bu. Mahkeme ilan kılıp palançını müşrik dese, ya ki palançını murtad dese, onda biz ergeşeylik uşenge. Mahkemeye ergeşeylik. Bir kişiye yakmaya kalsa, özüge yakmayan adam da müşrik deydi. Mesela hadi Türkiye'de kaçıp gitken bitti satkın var. Mraziz Ahmedip degen. Satkın özü. Özü tili bilen aytken, altıda ortağımı kametken ben degen. İçkereye kırgen, satken hamasını. Bir peytler o muzdavru de. Qamatgan, e'tirof qilgan, qamatganman degan. Shu hozir bizni yomon ko'rganligi uchun bizni mushrikdan olib kofirga solib, najasdan olib hamma narsaga solib yotibdi. Ichida alam qolib ketgan, alam,
Nimaga? Bizga va'da berib, va'dasining ustidan chiqa olmagan. Ya'ni rujulati yo'q, erkak bo'lmas. 100 ming kelgan paytda xotinini ishtonining orqasiga bekim oladigan bola. Shunaqangi gap-so'zlar bo'lib yurganda O'zbekistonda yurgan. Samarqandda men ko'rib qoldim. Bolalar atrofida ko'p odam yo'q edi. O'zimizni bir ikki tama bola bilan ketgan edik. U yonida bitta bolasi bor, xotini bilan ketyapgan ekan. Meni ko'rib magazinning ichida xotinini ishtonining orqasiga bekim olibdi. Chiqmayapti. Shunaqa odam, hozir uzoqqa borib olib, xuddi anu Jaki qo'shtirnoq ichidagi dadasi bilan bir xil uzoqdan turib olib qichqiraveradi, sakrayveradi. 100 ming kelsa, xotinini ishtoniga bekinadi. Jaki ham shunaqa bo'ldi-yu, xotinlarni ishtonining ichiga kirib olib sayradi. Bir muddat. O'xshamagandan keyin hozir uzoqdan qichqiryapti. Bir bola ko'chada ushlab olgan ekan, bo'ldi debdi. Shunaqa odamlar, birodarlar, yomon ko'rgan odamingizni kofir deyishlikka o'tmang. Mahkama sizmassiz, siz qozi emassiz. Qozi emassiz. Bir odamni kofirga chiqarish Qur'on va sunnatni da'vo qilish u. Ilohiy irodani men bilaman deyish. Buni layoqati bor odam gapirsa ilmga suyandi deyiladi. Layoqati yo'q odam shunaqa gapiryaptimi? Bir kishini kofir deyapti, bir kishini mushrik deyaptimi? U Xudoning nomidan gapiryapti. Layoqati yo'q. Shu gapi bilan o'zi dindan chiqib qoladi. Shuning uchun aytilgan bir kishini kofir desang, u kufr o'zingga qaytib keladi deb shuning uchun aytilgan. Chunki layoqati yo'q odam aytyapti-da, Allohning nomidan gapiryapti. Shoshilmang. Sizning mahallangizda bo'layotgan harpanani shirkka, mushriklikka chiqarishga shoshilmang. Ta'vil izlang, ta'vil. Ehtimol bor, yaxshilikka ehtimol bor. Bu narsalar bekordan bekorga, behudaga bo'lmagan. Modomiki harom narsa aralashmayaptimi, odamlarning niyatlarini taftish qilmang. Uni isloq qilsa bo'ladi. O'rni kelgan shuni aytib ketdim-da, men ularni shaxsiy o'zimga muhotob deb bilmayman. Ular zamonasida hozirgi kunda bir baxt saodat topolmay qolgan e'tiborsizlik sindromi bilan kasallangan odamlar. Kasallangan odamlar. Dod deb yig'lab kechirimlarni so'rab, yana chiqib turib, "Ya, odam kayfligida nima demaydi" deb ketaveradigan odamlar. Shu unaqa odamlarni jamiyatni ichida ya'ni ta'sir kuchini kesishimiz kerak. Ta'sir kuchi yo'qdi zotan. Yoshlar aldanadi. Shuning uchun siz birodarimiz yoshingiz nechi bilmayman, mahallangizda bo'layotgan ishlarda aktiv bo'ling. Ya'ni rolni qo'lga oling. Tizginni qo'lingizga oling. Mehnat qiling, o'sha joyda xizmat qiling, choy damlang, osh qiling, yugur-yugur qiling, odamlar sizga gapingizni eshitadigan maqomga chiqing. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning siyratlarini o'qisangiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Payg'ambar bo'lib kelishlardan oldin tarixiy sirat hodisalari bor. Arablar o'ta qoni tez odamlar bo'lgan. Hech qachon bir-biri bilan kelishmagan. Oddiy masalada janjal chiqqan, oddiy masalalarda. Harbur fijor degan hodisa bor. Men tarix mobaynida boshqa bir millatlarda bunaqangi jangi jadal bo'lganini eshitmaganman. Masalan deylik, bizni diyorlarda Qoraqalpog'istonni olsangiz, odamlari o'ta tanti, aqli xushi joyida, ajoyib insonlar. Lekin masalan qiz o'g'irlash bor o'tdi. Orqasidan qasd olish bor, janjal, to'polon, qoni qaynab ketadigan odamlar. Lekin 100 yillab urush bo'lganini eslamaysiz. Yo'q, unaqa tarix yo'q. Ikkita qabila 200 yil urushadi-yammi? Shunaqa ham millat bormi? Menga topsanglar aytinglar. Falon millat 200 yil urushgandi. Nuqa yo'q. Arablarda 200 yil urushilgan. Bitta o'sha zamonning jakuysi bor edi. Bitta haromi odam bo'lgan, bir joyga kelib bitta odamni o'ldirib qo'ygan. O'ldirib qo'ygandan keyin qochib borib qabilasiga aytgan. Falonchini o'ldirib qo'ydim. Ehtiyotlarni qilinglarda qochib ketgan. O'sha zamonning jakuysi. O'zi haqiqatda ular aytadi, haromi odam deyishgan uni. Keyin bu qabila narigi qabilaga borib turib, sallarni odaming bu deb ularni o'ldirgan. Ular bularni o'ldirgan. Zamon oshib 200 yil davom etgan shu urush. Harbu fijor. Bu urush
Bani Umayyaga, ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamning amakilari, avlodlariga sachragan. Shunda payg'ambar alayhi salam 25 yosh bo'lsalar kerak, aytadilarki, amakilarimga o'q tashib turardim dedilar. O'q. O'sha jangda qatnashganlar. Va aytganlarki, hozir ham shunaqangi zulm, o'sha hozirgi til bilan aytganda o'shunaqangi jakuy haromilarga qarshi jang bo'lsa, hozir ham shunga tayyorman deganlar. O'sha paytning tili bilan gapirganlar. Harbu fijorga qarshi chiqqanlar. Keyin qarang. Harbul fuzul, ya'ni xilful fuzul bo'ldi. Xilful fuzul degani fazilat kelishuvi degani. Mashvarat uyi bor edi, maslahat uy. O'sha maslahat uyiga yig'ildilar-da, arablar kelishdi, aytishdiki, endi bitta fosiqni tarafini olib, millat bir-birini qirib yuborishligini to'xtataylik, nuqta qo'yaylik. Kim shunaqangi haromilik qilsa, unga qarshi hammamiz qarshi turaylik, deyishgan arablar, o'ylang, qanaqa odamlar degani. Men sizga tasavvurni keltirib shuni aytayapman. Unaqa jaholat yashagan millat yo'q. O'sha jaholatdagi odamlar kelishyapti. Payg'ambar alayhissalom shu ishda qatnashganlari bilan faxrlanyaptilar. Xilful fuzulga chaqirildim deganlar. Hozir ham payg'ambar bo'lganlar degan aytibdilar. Hozir ham meni shunaqangi masalaga chaqirishsa boraman deganlar. Birodarim, sizni shunaqangi masalaga chaqirishyaptimi? Boring. Boring, xilful fuzul qiling. O'sha men uchun 100 ta qizil tuyadan afzal bo'ladi, afzal deganlar. O'sha xilful fuzulda qatnashganlar. Keyin Makka mukarramani bir necha bor sel olgan, sel. Ka'ba muazzama buzilgan. Qayta qurishgan, buzilgan, qayta qurishgan, buzilgan. Nimaga eshigini baland qilishgan? Sel bo'lavurganini evaziga. Past qilsa ichini to'ldiradi. Baland qilib qo'yilgan seldan himoya qilish uchun dastlab. Keyin Makkani zodagonlari yig'ilishib, endi buni harom pul ishlatmasdan quraylik deyishgan. Qurishgan. Qurib endi qarang, Hajarul Aswadni joyiga qo'yish kerak. Yana janjal boshlangan. Yana qilichlarga qo'l ketgan. Qarang, qanaqa odamlar, qanaqa qoni qaynagan odamlar. Ishni faqat qilich bilan hal qiladi. Bitta toshni o'rniga qo'yish uchun. Hamma o'zini haqli deb biladi. 12 ta qabila. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam kirib kelib qoladilar va shu eshikdan kim birinchi kirsa, shuni gapiga kiramiz deyishgan. Payg'ambar alayhissalom kirib keladilar. Va hammani isloh qiladilar. Birodar, isloh qiluvchi bo'ling. Odamlarni shirkka, mushrikka chiqaruvchi bo'lmang. Odamlarni iymonga, islomga da'vat qiluvchi bo'ling. Faqat gap bilan emas, amal bilan. Payg'ambar alayhissalom nima qildilar? Jaholat ustiga jaholat. Qilichlariga ushlab turib, amakivachchalar bir-birini o'ldirmoqchi bo'lib turibdi, toshni joyiga qo'yish uchun. Keldilarda to'llarini yozdilarda, toshni Hajarul Aswadni qo'ydilarda, hamma 12 ta qabiladan bittadan odam kesin dedilar. Kelishdi, har tarafidan ushlab olib borishdi, payg'ambar alayhissalom o'zlari qo'ydilar. Isloh bo'ldi. Jahiliyat paytidagi ish aytayapman, hali vahiy yo'q. Bu tarbiya bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga berilgan, ya'ni ilhom. Bizda shu ibrat bo'lish kerak, shuni olishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning siyratlari shu. Buzuvchi emas, tuzatuvchi bo'lib keldilar. Va kelgan jamiyatlarida qaysi millat, qaysi elatga borsin islom ummati, o'sha elat, o'sha millatning urf-odatlarini oyoq osti qilmadi. Birorta sahoba oyoq osti qilmadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu Kufaga kelganlarida Mirzaban degan odam sumalak ko'tarib kelgan. Sumalak deyapman men endi hozir. Faluzaj degan ovqat bor. Shirinliklardan iborat. Bahor taomi. Shuni ko'tarib Hazrat Aliga taqdim qilgan. Mirzaban degan odam. Hazrat Ali so'raganlar, bu nima deganlar? Deganda aytganlarki, hada yawmun nayroz degan. Bu bizning Navroz kunimizning taomi degan. Bizning Navroz kunimizdan nishona. Deganda fasna'u kulla yawmin fayruz deganlar. Ularni Kufadagi odatlarini oyoq osti qilmayapti Hazrat Ali. Har kuningizni fayruz qiling deyaptilar. Hazrat Navoiy mana shu gapni bayt qilgan. Mana shuni. Bu rivoyat Imom Buxoriyning rivoyati, Tarixul Kabirda keltirilgan.
Har kunin. Nimaydi? Har kunin. Qadr, qadr. Har kunin qadr uluban, har kunin olsun Navroz degan. Hazrat Ali'nin gapi shu. Birodarlar, urf odatlarni oyoq osti qilishlikka shoshilmang. İslam dini hemen narsani olib kelib o'zidan ya'ni oldingi hamma urf odatlarni supurib sidirib tashagani yo'q. İslam dinining tushunchasini yangilab oling fikringizda. İslam dini urf odatlarga qaradi, shariatga xilof emasmi, amal qilaversin dedi. Shuning uchun kiyim kechakda dini libos yo'q. Shuning uchun. Avratni bekitdimi, İslam qabul qilaveradi. Bo'ldi. Aynan Misrni ro'molini o'rash shart emas. Bu bekor, bu ilmiy gap bu. Bunu çıkıp gapirsa adamlar sabotaj kıldı. Ya sabotaj emas. Bizim milli romanlarımızın uğraş aynen ilmi gap. Urf odatni tark qilish şart emas. Avratni bekitayapmi bo'ldi. Şu romanı oraya vursun. Nimaga adamların ko'ziga yalt etişke harakat qilinadi? Romandan ko'zlangan maqsad adamların ko'zidan chetga chiqish. Saqlanish. Hech kim kiymagan kiyimi kiyib chiqish emas. Nimaga yaltiroq kiyimlarni ko'chaga kiyishlikdan shariat qaytaradi? Chunki u avratni bekitsa ham jalb qiladi, jalb. Urf odatlaringizni shariatga muvofiq jihatlarini imkon qadar qidiring. Sobit qolsin shu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam men taxminim bo'yicha osh yemaganlar hech qachon. Buni bid'at demang. Osh bizning urfimizga ko'ra osh. Shariat qabul qilaveradi. Sahobalar qayoqqa borsa, o'sha zamonning, o'sha davrning ya'ni an'anasi, urf-odatlarini shariatga zid bo'lmasa qabul qildi. Shariatga zid bo'lsa zid dedi. To'g'rilashdi. To'g'rilab qo'yishdi bo'ldi. Avvalan bir misol keltirdim. Hozirgi kunning zamonamizning katta ulamolaridan Muhammad Hasan Valadiddadu Hafizahullah Fransiyada suhbat qilyapti ekan. Kostyumchim galistikda qilib olgan, suhbat qilyapti ekan. Shunda bitta bola ondan turib savol beribdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam qanaqa kiyim kiyganlar dedi. Kostyumchim galistikka ishora qilyapti-da bola. Desa Valadiddadu aytibdilarki, Abu Jahl kiygan kiyimni kiyganlar dedilar. Qarang fikrni o'tkirligini. Javobi ajoyibligini. Abu Jahl urf odatlariga ko'ra qanaqa kiyim kiygan bo'lsa, Rasulullohning kiyimi shunaqa bo'lgan. Fransiyadagi kiyimni kiyib, fransuzlarning ichida suhbat qilyaptimi? Kostyumshim galistik bilan turibdimi? Avratini bekitayaptimi? U bilan uni dindan chiqarib yuborish to'g'ri emas. Savolingiz balki bu qadar tafsili javobni ya'ni hojati yo'qdir-da balki. Lekin nimagadir shuni gapirgim keldi. To'g'ri qabul qilasizlar, birodarlar. Islom dinini biz olamshumul din ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Islom dini faqat Toshkentga nozil bo'lmagan. Islom dini faqat Namanganga xos emas. Islom dini Andijondan o'rnak olinadigan din emas. Toshkentda ham ulamolar bor. Toshkent ulamolari Toshkent urfiga ko'ra fatvo berishgan o'rinda zamonida davrida u muvofiq bo'ladi. Namangan ulamolari Namanganga urfi odatiga ko'ra muvofiq fatvo berishgan o'sha olinadi. Andijon ulamolari boshimiz ustiga, lekin bitta mahallaga, bitta shaharga chegaralanmaydi din. Menga ko'p aytishadi, nimaga salla kiymaysiz, nimaga uzun? Sallani inkor qilmaymiz. Fazilatli kiyim hisoblanadi. Salla haqida kelgan, sallaning ibodat kiyimi haqida kelgan hadislarning hammasi zaifda, lekin bu degani sallani yechib tasha kerak emas degani emas. Salla kiyganlarga eyvalloh. Lekin bizni doiramizda faqat salla kiyganlar emas-da, biz kirib borishimiz, bizning gapimizni eshitishi mumkin bo'lgan doiralar boshlang odamlar. Shuning uchun do'stim, o'shanga o'xshagan, harpanaga o'xshagan yoki Xorazmda sadaqa deyiladi o'shani. Nomi sadaqa. Sadaqa deyiladi. Ba'zi joylarda ihson, ba'zi joylarda yana nima deydi? Salqit deyiladi. Salqit. Vodiylarda salqit deyiladi. Shunga o'xshagan narsalarni
Yomon tomonini ko'rishga emas, yaxshi tomonini ko'rishga harakat qilish kerak. Nima kelsa, qalbi toza odam toza narsani qidiradi va topadi, ko'ra oladi. Agar qalbingizda biroz ishkol bo'lsa, ko'proq ishkol narsani ko'rishga inson majbur bo'lib qoladi va dunyoda shikoyat toifasiga aylanib qoladi. Oqibati keyin uni ham hayotida o'z aksini topadi. Aziz va qadrli birodarlarim, bizni sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Bugungi suhbatni shu joyda yakunlaymiz. Barchalarga bu dunyoda Allohning saodatini, hidoyat rahmatini, oxiratda Haq subhanahu va taoloning roziligi va ulug' martabadagi jannat maqomini tilab qolamiz. Alloh taolo dunyoda bizni xuddi go'yo bir majlisda birlashtirdi. Dunyodan o'tgandan keyin shu kunlarni eslab, jannatda ham rohatlanib yurishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله.